Assalomu alaykum hammaga. Ko'pchilik 600-700 ming atrofida kolonka so'rashuvdi. Mana bu 4 tala kolonkamiz ham bir xil narx 690 ming so'm bo'ladi. Ko'rishlar mumkin, instruksiyasini tanishtirib o'taman. Hammasi 40 vatdan chiqaradi. Moshinasi simli mikrofon bo'ladi, hammasini komplektda. Ko'rishlar mumkin. Bu yana uchlasi bir xil hammasi, pashti bir xil. Aleksandr Azizov qilmasa 70 cm'dan bo'ladi, faqat ma'mus pastroq 65 cm bo'ladi. Ovozlari zo'r ajoyib chiqaradi, pishalka baslari bor. Hammasi faqat mana bunda Adelni, mana bu 8860 bilan 8829 da pishalka baslari Adelni bo'ladi, egrovkalari bor. Mana bu 6609 bilan mana bu kolonkamizda pishalka baslari yo'q. Hammasi mana bitta gromkasida bo'ladi. Bunda ham, bunda ham. Ovozni eshitib ko'ramiz, hozir hammasini bir bitdim. Один ушел через карман, другой за дом, чинов капкан. Бас көтереді, беймарол. Свиті музыканы ұшыр көйселен бұл орады. Йоқ көйселен бұл орады, бар пе оңыз ұрым. Еке, мәмірем ауаз зор шығарады. Пішелге басы. Әдделіне бұмасын, леген ауазлар ашы зор. Один ушел. Ularga bluetooth mikrofon ular bo'lmaydi deganlarga ular bo'ladi hammasiga. Bluetooth mikrofon ulasi bo'ladi, VHD bor, ismli ulasi ham bo'ladi. Hammasi VHD bo'ladi, 12 voltda. Lekin ishlamaydi bular, hammasi 5 voltdan ishlaydi. Qo'shinglar mumkin. Orqasidan ko'rsatib o'tamiz. Bir xil hammasini 690 mingdan bo'ladi. Dastavkamiz ham bor, butun O'zbekistonda dastavka qilib beriladi. Kolonkasi qog'oz bo'ladi, bularda rezinka bo'lmaydi. So'raganlarga. Juma kuni 5 foizga ketganimiz bo'ladi, qolgan kunda kanalda yozilgan narxlari bo'ladi, xudo xohlasa. Dastavka qilib beramiz butun O'zbekiston bo'ylab. Kanaldan uzoqlashmanglar.